Hammaga salom foydakashlar. Bugun sizlar bilan yangi bir video, ya'ni Telegramda rostdan ham tekinga Telegram Premium olsa bo'ladimi degan mavzu haqida gaplashib o'tamiz. Men foydakash YouTube kanalimga video joylagan edim, tekinga Telegram Premium olish deb. Mana ko'rishingiz mumkin, 13 mingta prosmotr bo'libdi hozirgi vaqtgacha. Ya'ni 13 ming marta tomosha qilingan. Va bu videoga kiradigan bo'lsangiz, kiramiz. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan tekinga Telegram Premium olish Va bu tekinga Telegram Premium olish haqida va 306 ta like yig'gan va kommentariyasiga kiradigan bo'lsak, menda o'xshamadi, yolg'on ekan, yolg'on, aldama, men qilib ko'rdim bo'lmadi degan fikrlar bor ekan. Bu videoda men aytganman qanday qilib tekinga Telegram Premium olsa bo'ladi, nima qilsangiz rostdan ham olasiz deb to'liq mana shu videoda tushuntirganman, lekin odamlar noto'g'ri tushunibdi. Bugun sizlar bilan mana shu videomizni to'liq ko'rsangiz, tekinga Telegram Premium olsa bo'ladimi yoki yo'qmi o'rganib olasiz. Demak, biz boshladik. Do'stlar, videomiz boshlashdan oldin videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va videoni ko'rib bo'lgandan so'ng kommentariyaga o'z izohingizni yozib qoldiring. Biz gaplashayotgan bot, Telegram bot mana shu bot hisoblanadi. Ya'ni men bu haqida video chiqargan edim. Ya'ni shorts video chiqargan edim va u 13 mingta prosmotr bo'libdi. Bu bot haqida hozir biz to'liq ma'lumot olamiz va videoni oxirigacha ko'rsangiz sizda umuman savol qolmaydi. Bu botni qayerdan topsak bo'ladi? Hozir sizga o'rgataman. Demak, Telegramga kirib olasiz. Telegramni qidirish joyiga foydakash pastki chiziq spot Telegram kanalini qidirib topasiz. Aynan mana shuni qilib yozsangiz bizning Telegram kanal kelib chiqadi. Aynan mana shu Telegram kanal. Shu Telegram kanalga o'tamiz. Bu Telegram kanalga obuna bo'lib qo'ying. Mana shu obuna bo'lib qo'ysangiz, eng qiziqarli postlarni, hamma yangiliklarni mana shu Telegram kanalda aytib boraman. Demak, mana shu Telegram kanalga kirib olamiz. Bu Telegram kanalga kirganimizdan so'ng obuna bo'lamiz. Obuna bo'lish nima uchun kerak? Bizni obunachilarimiz qancha ko'p bo'lsa, biz yangi videolar chiqarishda shuncha ko'p davom etamiz. Bu foydakash spot Telegram kanalimiz asosan mening oldi-sotdi bo'yicha, ya'ni Telegram nomerlar, Telegram uchun chet el nomerlar yoki Telegramda premium olib berish xizmatlarimiz bor. Mana shu xizmatlarni men olib berganimni isbotlarini mana shu Telegram kanaliga tashlab boraman va ora-orada mana shunaqa foydali videolar uchun postlar ham joylab boraman. Demak, biz boyagi botni qanday qilib topib olamiz? Birinchi navbatda biz Telegramda mana kanalimga kirsangiz qadalgan xabar bor. Mana shu qadalgan xabar ustiga bosamiz. Bosganimizdan so'ng bu yerda mana foydali bot deb mana link qoldirganman. Bot linkini mana shu link ustiga bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana shunaqa oyna ochiladi. Bu yerdan siz boshlash tugmachasini bosasiz. Bu yerda ozgina загрузка qiladi va загрузка qilib bo'lgandan so'ng bizga mana shunaqa homiy kanallari bor botni. Bularni hammasiga obuna bo'lib, mana bu yerdagi tugmani bosamiz. Shu tugmani bosamiz. Demak, men hozir videoni to'xtatib obuna bo'lib chiqaman. Mana men ro'yxatdan o'tib oldim, ya'ni obuna bo'ldim hamma Telegram kanallariga. Bu demak, majburiy Telegram kanallariga obuna bo'lgandan so'ng mana ro'yxatdan o'tib olib bemalol chiqib ketsangiz bo'ladi. Ular har xil turli xil qimor kanallar, ularni men targ'ib qilish niyatim yo'q. Shuning uchun obuna bo'lgandan so'ng botni ishga tushirib olgandan so'ng chiqib keting Telegram kanallardan. Asosiy mavzuyimiz mana shu botdan Telegramda tekinga premium olsa bo'ladimi? Boyagi yozilgan kommentariyalarga javob sifatida hozir men ko'rsataman, rostdan olsa bo'ladimi yoki yo'qligini. Bu botda qanday qilib o'zi Telegram Premium olinadi, hozir shuni o'rgataman. Birinchi navbatda botni o'zini mana shunaqa zvist, ya'ni yulduzchasi bor. Mana shu yulduzchasini yig'ishimiz kerak biz. Mana bu yerda zarabata zvist bor. Mana shu zarabata zvist tugmachasini bosadigan bo'lsak, bizga ko'rsatadi mana. Bu yulduzlarni yig'ish uchun, bu yulduzchalarni yig'ish uchun biz har bir taklif qilgan do'stimiz orqali 3 ta yulduzcha olishimiz mumkin. Mana bu yerda link
beradi. Mana shu linkdan sizdan do'stlar o'tsa, ya'ni siz taklif qilsangiz odam sizning hisobingizga 3 ta dona yulduzcha beradi. Mana shu yulduzchalarni yig'asiz. Ya'ni siz misol uchun 10 ta do'stingiz taklif qildingiz. 30 ta yulduzchangiz bor yoki 100 ta do'stingiz taklif qildingiz va 300 ta yulduzchangiz bor. Mana shu botda. Misol uchun 300 ta yig'dingiz. Yig'ganingizdan keyin nima qilasiz? Glavniy menyuga o'tamiz. Glavniy menyuga o'tganimizdan keyin hozir ko'rsataman. Misol uchun siz 100 ta do'st taklif qildingiz. 100 ta odamga siz o'z linkingiz orqali mana shu botga taklif qildingiz. Taklif qilganingizdan so'ng nima qilasiz? Bu yerda mana Vivid Zwist, ya'ni yulduzchalarni chiqarish tugmachasi bor. Mana shu tugmani ustiga bir marta bosamiz. Bosganimizdan so'ng bizda oyna ochiladi. Bu oynada mana ko'rishingiz mumkin. Hisobimizda hozircha 0. Mana hisobimizda 0, hozircha 0. Agar biz mana bu yerda podarkalar bor. Mana shu do'stlarimizni taklif qilib, hisobimizda 15 ta yulduzcha bo'lsa, mana shu giftni olar ekanmiz. Agar 50 ta yulduzcha bo'lsa, mana shu gift, ya'ni Telegram giftini olamiz. Yana 50 ta yulduzcha bo'lsa, mana shunaqa Telegram giftini olamiz. Agar mana bu yerda yozib qo'yibdi yana. Agar sizning hisobingizda 900 ta mana yulduzcha bo'lsa, sizga 3 oylik Telegram Premium hadya qilamiz deb yozib qo'yibdi. Agar sizning hisobingizda 1200 ta yulduzcha bo'lsa, sizga 6 oylik Telegram Premium hadya qilamiz deb yozib qo'yibdi. Men nimaga ishonib buni video qilib chiqarganimni hozir isbotlab beraman. Agar siz mana shu botga 300 ta do'stingizni taklif qilsangiz, 300 ta, ya'ni 300 ta do'stingizni taklif qilsangiz 900 ta Zwist, ya'ni yulduzcha bo'ladi. Mana shu 900 ta yulduzchani siz 3 oylik Telegram Premiumga almashtirsangiz bo'ladi. Bu Telegram bot hozircha 100% to'lovda. Chunki men bu yerdan hali Telegram Premium olib ko'rganim yo'q, lekin mana bunaqa Stars evaziga giftlar oldim. Ya'ni tekinga giftlar oldim. Ya'ni do'stlar taklif qildim. YouTube Telegram kanallarimga, YouTube kanallarimga joyladim shu haqida videoni. Boyagi 13 ming prosmotr bo'lgan videomda ham anchagina menga referral orqali odam kelgan. Ya'ni men linkimni boshqalarga ham ulashganman. Shu tarzda men yig'ganman. Agar sizning ham Telegram kanallaringiz bo'lsa, pajolista, ya'ni bemalol siz 900 ta yulduzcha yig'ib qo'yish hech narsa emas. Agar Telegramingda 10 ming ta, 20 ming ta jonli Telegram kanallaringiz bo'lsa, siz bemalol yig'ib olasiz. Lekin siz oddiy foydalanuvchi bo'lsangiz, siz Telegram Premium ola olmaysiz. Siz ko'proq odam taklif qilishingiz kerak bu botga tekinga olish uchun. Agar sizning Telegram kanalingiz yoki YouTube kanallaringiz bo'lsa, mana shu demak bot haqida video rolik qilib, o'zingizning linkingizni boshqalarga ulashib, bemalol siz olishingiz mumkin. 300 ta 900 ta Stars evaziga, ya'ni yulduzcha evaziga 300 ta do'st taklif qilasiz, 3 oylik Telegram Premiumni bepulga olasiz. Bu 3 oylik Telegram Premium ham agar o'zingiz kissangizdan oladigan bo'lsangiz, ya'ni o'zingiz pul sarflab oladigan bo'lsangiz, asl narxi 155 ming so'm. 155 mingga olgandan ko'ra shu do'st taklif qilib, ozgina mehnat qilib, tekinga olgan yaxshi degan maqsadda boyagi videoni chiqargandim, lekin ko'plar buni to'g'ri tushunmabdi. Mana shu videoni ko'ring, endi to'liq tushunib oling. Hozir sizga endi bu bot rostdan ishonchlimi yo'qmi, hozir sinab ko'ramiz. Mana bu mening asl akkauntim. Ya'ni men Telegram kanallarimga, Telegramdan tashqari YouTube kanallarimga chiqaradigan videolarimga mana shu akkauntimdagi linkni ulab qo'yganman. Ya'ni siz ham Telegram kanalimga kirib, link ustiga bosib ro'yxatdan o'tsangiz, menga mana bunaqa referral keladi. Ya'ni sizning do'stingiz shu ro'yxatdan o'tdi va sizga 3 ta Stars berildi degan mana shunaqa xabar keladi. Boya men o'zimning akkauntimdan ro'yxatdan o'tib ko'rsatgandim, mana menga 3 ta Stars berdi. Mana shu Starslarni yig'ib men o'zini sovg'alarga almashtiraman. Asl haqiqat shunaqa. Siz ham bemalol shunaqa qilib yig'sangiz bo'ladi. Do'stlar taklif qilasiz, agar Telegram kanallar, guruhlaringiz bo'lsa, shuni tarqatasiz linkingizni. Mana shunaqa qilib yig'asiz. Mana Bangladesh nomer, ya'ni chet el nomerga ochilgan Telegram akkauntimda men o'zim ro'yxatdan o'tdim. Mana menga 3 ta Stars berdi. Demak,
Biz nima qilamiz? Bu Bangladesh nomerini ham sizga aytib o'tib ketay, shu joiz. Agar do'stlar sizlarga ham chet el nomerlarga ochilgan Telegram akkauntlar, asosan bizda Bangladesh nomeriga ochilgan Telegram akkauntlar bor. Ana shunaqa akkauntlar kerak bo'lsa, bizga bemalol Foydakash Spot Telegram kanalimizga kirib, admin bilan bog'lanib, ishonchli tarzda sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu akkauntlar spam emas, toza akkauntlar sizga ancha yillar xizmat qilib beradi. Garantiyasi bor, ya'ni o'chib ketmaydi. Bemalol qo'rqmasdan ishlatsangiz bo'ladi. Bu akkauntni mana men o'zimni admin akkauntim sifatida ham ishlatmoqdaman. Mana ikkita kanalimni admin akkaunt sifatida ishlatmoqdaman. Sizga ham tavsiya beraman, mana shunaqa Bangladesh nomeriga ochilgan Telegram akkauntlarni bizdan ishonchli tarzda sotib olishingizni. Bu akkauntlar narxini ham aytib ketaman. 25 ming so'm. Bitta akkaunt narxi 25 ming so'm. Agar siz to'g'ri yo'lda ishlatsangiz, ya'ni hech qanaqa bir 18+ kanallarga kirmasangiz, shunaqa narsalar, materiallar, qimorga doir materiallar tarqatmasangiz, shunaqa narsalardan tarqatmasdan to'g'ri yo'lda ishlatsangiz, oddiy yozishish, ya'ni do'stlaringiz bilan, qarindoshlar bilan oddiy mana shu muloqot uchun ishlatsangiz, bu akkauntlar yillar mobaynida xizmat qilib beradi. Misol uchun mana meni Dadaxon Donator Telegram akkauntim ham mana shunaqa chet el nomeriga ochilgan. Sizga isbot qilib ko'rsataman ham. Mana shu chet el akkaunt. Buni ancha oldin ochgan edim. Mana chet el akkauntda turibdi. Bular esa Bangladesh akkaunt, mana Bangladesh ikkinchi admin akkauntim. Mana spam emas, toza akkauntlar. Agar sizga ham shunaqa akkauntlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Telegramdan yozasiz. Foydakash Spot Telegram kanalimizni qidirasiz. Mana shu kanalga o'tasiz, admin bor mana. Kanal profiliga kirsangiz ham admin bor. Mana shu Dadaxon O adminiga yozib, bizdan mana shu akkauntlarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Aynan mana shu admin mana shu Bangladesh nomerlar sotadigan admin hisoblanadi. Boshqa adminlarga ishonib qolmang. Eng rostgo'y, eng ishonchli akkauntlar kerak bo'lsa, ya'ni aldanib qolmasligingizni ta'minlaydigan akkauntlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu adminga yozib, bizdan akkauntlarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Foydakash Spot Telegram kanaliga kiring, bizdan Telegram Premium va Telegram uchun ishonchli nomerlarni xarid qiling. Mana reklamamizni ham tugatib oldik. To'g'ri, siz aytishingiz mumkin, o'zi video boshqa mavzu haqida, lekin sen orada boshqa narsalar gapiryapsan. Bu tirikchilik do'stlar. Aybga buyurmaysiz. Xullas, mana biz ro'yxatdan o'tdik. Boyagi Bangladesh nomeriga ochilgan Telegram akkauntimiz orqali ro'yxatdan o'tdik. Bizga mana 3 ta stars berdi. Bu starsni nima qilaman? Mana 3 ta, mana bu yulduzcha, mana shu yulduzcha berdi 3 ta. Bu hisobimizga qo'shildi. Buni qanday qilib chiqarib olaman deysizmi? Mana Glavniy menyuga o'tamiz. Botning Glavniy menyusi bor. Mana shu menyuga o'tamiz. O'tganimizdan so'ng hisobni qarang, hozir nechta ekan. Demak, hozir hisobni ko'rish uchun bu yerda mana profil bo'limiga o'tamiz. Profil. Bu bo'limga o'tganimizdan so'ng mana hozircha hisobimizda mana to'liq ma'lumot, mana sizga to'liq ma'lumot beriladi mana shu yerda. Mana demak, bizning profilimiz mana Dadaxon O profili. Profili xuddi o'zimni profilim, ya'ni admin akkaunt profilida kirganman. Mana shu akkauntimga men hozirda do'stlar taklif qilgan odamni qarang. Hozirgacha 667 ta odam taklif qilganman. Tasavvur qilyapsizmi? 667 ta odam meni linkim orqali mana shu botga kirgan. Bu degani do'stlar 2 ta 3 oylik premiumni, demak, yulduzchasini, mana shunaqa yulduzchasini yig'ganman va hozirda menda 73 dona yulduzcha ham bor ekan. Bu bot 100% ishonchli, chunki men agar 667 ta odamgacha taklif qilib, hammani yolg'ondan taklif qilmagan bo'lardim. Bu rostdan beradi. Siz faqat harakat qilishingiz kerak. Hozir ko'rsataman isbotini. Glavniy menyuga o'tamiz. O'tganimizdan keyin nima qilamiz? Vivid Zvis tugmachasini bosamiz. Hisobimizda 73 ta boyagi yulduzchasi bor edi. U yulduzchani nima qilamiz hozir? Demak, bizga 73 talik narsa kerak. Biz 73 taga nima xarid qilsak bo'ladi? Nima olsak bo'ladi? Nima almashtirib olsak bo'ladi? Keling sizlarga
xohlagan bir giftimizni olamiz. 50 talik. Misol uchun mana shu tort giftini olamiz. Ya'ni tug'ilgan kunlarda siz yuborasizki yaqiningizga, qarindoshingizga tug'ilgan kuni bo'lganda mana shunaqa Telegram giftlar. Mana shu giftlarni siz olsangiz bo'ladi. Telegram Premium ola olmasangiz ham do'stlar taklif qilib mana shu starslar evaziga mana shunaqa giftlarni olsangiz bo'ladi akkauntingizga. Mana shuni hozir olib ko'rsataman. Demak, bizda 73 ta bor edi. Mana 50 taga almashtiramiz. Ustiga bir marta bosamiz, bo'ldi. Hisobimizni yechib oladi. Mana senga hozir yuboradi mana shu akkaunt orqali va pastda isbotlarni ko'rishing mumkin deb kanalni ham beradi. Mana shu Patrik ustiga bosadigan bo'lsam, ko'rsataman mana. Hozirgacha qancha yechib olganman. Men asosan gift olaman. Menga premium kerak emas. Mana shu giftlar uchun men odamlar taklif qilib, mana shu giftlar uchun referral yig'aman. Mana ko'rishingiz mumkin, hozirda o'zida mana menga tashab berdi. Ya'ni 50 ta stars evaziga boyagi to'plagan 50 ta yulduzchasi evaziga mana 50 talik stars menga tashlab berdi. Ya'ni 50 talik starsli gift. Ko'ryapsizmi do'stlar? Hozir mana 13:16 vaqt, soat ham 13:16. Aldov yo'q botda. Kimlar nima desa deb aytaversin, o'zlari sinab ko'rmagan, ishonch hosil qilmagan, taklif qilsa 100% beradi do'stlar. Shuning uchun men aytgandim. Rostdan ham taklif qiling. Telegram Premium tugul mana bu shunaqa giftlarni olsangiz ham bo'ladiki, Telegram Premium ko'p, rostdan ham ko'p. Men qiynalganman, shuning uchun faqat mana shu starslardan foydalanaman. Lekin yig'ib borsangiz 100% olsa bo'ladi Telegram Premium. Chunki men 667 ta odam taklif qilganman shu vaqtgacha. 300 ta odamni taklif qilgan odamga men 3 oylik Telegram Premium olsam bo'ladi. Lekin mana bu menga eng keraklisi mana shu giftlar. Bularni men shuni ustiga bosib mana 43 ta starsga almashtirib olsam bo'ladi. Tasavvur qilasizmi? 43 ta stars. Mana 50 talik yuborgan mana shu tortini 43 dona starsga shunaqa almashtirib olsam bo'ladi. Menga bu gift kerak emas. Men hech narsa qilmayman. Mana shu menga stars kerak. Mana bu ustiga bos mana 43 ta mana hisobimga mana 43 ta stars kelib tushdi. Hozirda hisobimda 51 ta starsim bor. Bularni men tekin ishlayman. Sizlarga ham tavsiya beraman mana. Va men bularni ishlataman mana. Bu kanallarga bosaman, do'stlarimga hadya yuboraman. Hozirgi vaqtgacha mana ochiq hammasini statistikasini ko'rsataman. 1598 ta starsni, mana shu stars hammasi boyagi botdan kelgan do'stlar. 1598 ta stars hisobimda bo'lgan shu vaqtgacha. Demak, sizga ham tavsiya beraman, faqatgina stars yig'ish uchun do'stlar. Telegram Premium olish juda qiyin u botda. Mana ko'rishingiz mumkin. Shu vaqtgacha mana qancha Telegram giftni almashtirib olganman, qancha stars olganman, hammasi yozilgan. Eng birinchi mana 11-oktyabr 2025-yildan boshlab bu botdan foydalanaman va hozir mana hozirgacha tashlab beryapti. Bugun 16-mart 2026-yil. Agar bu bot ishlamayotgan bo'lsa, bilingki, bu bloklanib qolgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun vaqtni o'tkazmasdan, tekin bo'lsa, tekinidan foydalanib qolib, maza qilib ishlatib qoling.